Bismillohi rohmanir rohim. Farzandim, dilbandim, sen hayotimga bahor shabadasi kabi salqinlik, tunni yoritgan quyosh kabi yorug'lik olib kelding. Sen tug'ilgan kun men uchun yangi tong, yangi ma'no, yangi orzular boshlanishi bo'ldi. Sen go'yoki ko'ksimga tushgan yulduzdek porlading. Ko'zlarimga quvonch, qalbimga umid bo'lib kirding. Sening birgina kulguching yuragimni erita oladi. Birgina nigohing tinchligimni ta'minlaydi. Men seni bag'rimga bosgan har onimda dunyodagi eng baxtli inson ekanimni his qilaman. Meni ham Alloh yaxshi ko'rishini his qilaman. Farzandim, jonim, jahonim. Sen uchun yashayman, sen uchun orzu qilaman. Har qadamingda seni asrab qolishni, sening oldingdan g'am tashvishlarni olib tashlashni istayman. Ko'zlaringdagi nur aslo so'nmasin. Bilginki, men sening ustingdan poyonsiz g'ururlanaman. Har bir yutug'ing mening quvonchim, har bir qiyinchiliging mening g'amimdir. Hayotimda bo'lishing bu eng katta baxt, sening borliging mening eng yuksak maqomlarimdan biridir. Jonim, jahonim, sen men uchun gullagan daraxtning eng chiroyli mevasi, yuragimdan boqayotgan orzularimning jonli timsolisan. Yaratgan egam sen uchun qilayotgan, qilgan va endi qiladigan duolarimni ijobat qilsin.